Ushbu tenglamani yechamiz. Dastlab o'ng qismini hisoblaymiz. Mana bu sonni biz oddiy kasrga keltirib yozamiz. Bu son teng 216 minus 21 taqsim 1 6 1 9 bo'ladi. Bu yerda bitta son bo'lganligi uchun 0 bo'ladi. 216 minus 21 5 9 195 5 ga qisqartirishimiz mumkin. 5 ga bo'lsak 3 39 90ni 5 ga bo'lsak 18 endi 3 ga qisqartirishimiz mumkin. 18 ni 3 ga bo'lsak 6 39 ni 3 ga bo'lsak 13 shunday qilib 10 qismi 13 taqsim 6 ga teng ekan. Demak, 10 qismi 13 taqsim 6 ga teng. Maxrajlardan qutulish uchun ularning umumiy maxrajini topamiz. 2, 3, 6 ga umumiy maxraj 6 bo'ladi. Shu sababli tenglamaning har ikkala qismini 6 ga ko'paytiramiz. Ko'paytiruv 6. Ko'paytiruv 6, ko'paytiruv 6. 2 bilan 6 qisqarib bu yerda 3 qoladi. 2 qoladi, 6 dan qisqarib ketadi. Natijada quyidagi tenglamani hosil qilamiz. 3 ko'paytiruv 2x qo'shib 3, 2 ko'paytiruv 2 minus 3x teng 13. Qavslarni ochamiz. Ixchamlaymiz. 6x minus 6x 9 qo'shib 4 13 teng 13. Natijada biz to'g'ri tenglikni hosil qildik. Shunday qilib berilgan tenglama x ning barcha qiymatlarida o'rinli bo'ladi. Ya'ni yechimlar to'plami minus cheksizdan plus cheksizlikkacha. Ya'ni barcha sonlar berilgan tenglamaning yildizi bo'ladi. Demak, tenglama cheksiz ko'p yildizga ega. Ushbu tenglamani yechamiz. Kasrlarning maxrajlari 3, 6, 9, 6 kelyapti. Ularga umumiy maxraj 18 bo'ladi. Shu sababli tenglamani biz 18 ga ko'paytiramiz. Ko'paytiruv 18. Ko'paytiruv 18. Ko'paytiruv 18. Ko'paytiruv 18. 18 3 bilan qisqarib bu yerda 6 qoladi. Bu yerda 18 ning o'rnida 3 qoladi. 9 va 18 qisqarsa, bu yerda 2 qoladi. Bu yerda 3 qoladi. Bu holda berilgan tenglama quyidagi ko'rinishga keladi. 6x minus 3 ko'paytiruv x plus 8 teng 2 ko'paytiruv 3x plus 2 minus 3 ko'paytiruv x qo'shib 11. Endi qavslarni ochamiz. Yigirma to'rt 6x qo'shib 4 minus 3x minus 33. Yana ixchamlaymiz. 6x minus 3x 3x minus 24 6x minus 3x 3x minus 29. X li hadlarini bir tomonga, x qatnashmagan hadlarni ikkinchi tomonga o'tkazamiz. Q
Oxşamlayımız yana. Natijada biz noto'g'ri tenglikka keldik. 0 minus 5 ga teng emas. Biz mana noto'g'ri tenglikka kelib qoldik. Shu sababli berilgan tenglama ildizga ega emas. Yechimi yo'q. Ushbu tenglamani yechamiz. E'tibor beringlar, bu yerda proporsiya ikkita nisbatning tengligi. O'rta hadlari, chetki hadlari noma'lum had. O'rta hadlar ko'paytmasi, chetki hadlar ko'paytmasiga tengligidan foydalanamiz. Ya'ni 1 bütün 3 dan 2 ko'paytiruv x. Teng 2 bütün 5 dan 4 ko'paytiruv 2 bütün 7 dan 6. Oddiy kasr ko'rinishida yozamiz sonlarni. 3 5 taqsim 3 10 14 14 20 Hop 14 bilan 7 qisqaradi. 14 ning o'rnida 2 qoladi. 5 bilan 20 qisqarib, bu yerda 4 qoladi. Demak 10 qism 8 ga teng bo'ldi. Endi 5 taqsim 3 ni 10 qismga o'tkazamiz. X teng 3 ko'paytiruv 8. 5 esa makhrajga tushadi. Teng 24 taqsim 5. 5 ga bo'lsak 4 bo'lsin. 5 dan 4. Shunday qilib berilgan tenglamaning ildizi 4.5 dan 4. Navbatdagi misolimiz. Agar a minus 2b 4, a qo'shuv 3b 24 proporsiyaning ketma-ket hadlari bo'lsa, u holda quyidagi ifodani topamiz. Buning uchun biz proporsiyaning xossasidan foydalanamiz. Chetki hadlar ko'paytmasi o'rta hadlar ko'paytmasiga teng. Ya'ni 24 ko'paytiruv a minus 2b to'rt ko'paytiruv a qo'shuv 3b. Qavslarni ochishdan oldin biz tenglikning har ikkala qismini 4 ga bo'lamiz. Yana 1 qoladi. 24 ni 4 ga bo'lsak, bu yerda 6 qoladi. Endi qavslarni ochamiz. 6a 12 b a qo'shuv 3d. A qatnashgan ifodalarni hadlarini chap qismga, b qatnashgan hadlarni o'ng qismga o'tkazamiz. Besh a 15 b. Endi 5 ga bo'lsak a teng 3b hosil bo'ladi. Endi mana bu ifodadagi a larning o'rniga 3b yozamiz. Bu holda 9b kvadrat minus b kvadrat 2 ko'paytiruv 3b ko'paytiruv 8b kvadrat maqsum 6b kvadrat. B kvadratlar qisqaradi. 6 bilan 8 2 ga qisqaradi. Bu yerda 3 qoladi, bu yerda 4 qoladi. Natijada 4 taqsim 3 ni hosil qilamiz. Shunday qilib, bu ifodaning qiymati 4 taqsim 3 ga teng bo'ldi.